Solinma, futbolkam bering endi. Qayerlik qilib o'ynayapsan, jiddan? O'ynashilmasa nima qilasan bilan o'ynab? Kim sanchiryapsan? Kim sanchiryapsan? Kim? Yana bir marta sansirasang, aptingni yorib qo'yaman san, diddavachcha. Men bilamayman, bir haftaga 5 marta yeb topsiz. Kunni qanday issiqligini qilmayapman. Bilamaysan ha? Yo'q, o'zi bilang. Ana endi yaxtakkina bo'lding. Issiq pissiq qilmaysan, kayf qilib billaverasan ular. To'g'ri yo'li. Achchiq qilasan, aptingni yorib taylayman hozir. Tezsiz bo'l, davay. Qachon borasan to'yga? 7ga. Nima qilishim kerak? Javob berishim kerak senga. Ha? Pul ham berarman balkim. Zurgulaydi-da. Mana bu o'tlar ko'ryapsanmi hali? Qancha o't? Mana bunchagina jo'chan qilding hali. Hammasini kidirasan, bir tilishga tosh bor. O'shani olib kirasan, to'g'ri qara deyapman. Vaqtim qolmaydi ekan, mana to'yga keyin. Mani qiziqtirmaydi u narsa. Mani qiziqtirmaydi. Ilshod! Ey Ilshod! Mana bitta darmay jo'ring ham keldi mana. Ke, vaqt tez ke. Bitta shakan allanmadingmi? Nima deysan, o'zimni ham jonimga tegdi. To'yga qancha soat qoldi? Bir soat qoldi. Nasib bormi? Bor. Akam ketdi, nima qilyapti? Boya tashqari chiqib ketdim. Be. Tez bo'l, ishlar qilaylik, ketamiz.